Aziz kuzatuvchilar, Gentra katalizatorimiz akalar. Mana shu ishini ko'ryapsizlar, mana shu qora-qora chiziqchalar. Boyagi Cobaltimizni bundan oldingi videomiz bor, Cobalt. O'shani ichi ham xuddi mana shunaqa chiziq-chiziq bo'lib boshlagan, keyin oq tushib ketadi. Chunki bu katalizator mana ko'ryapsizlar, erib tirishini berib yorilib bo'lgan joyi bo'ladi. Mana shu o'rtasi dumaloq oq tushadi. Shu xuddi shunaqa holatda katalizator eriydi akalar. Xo'sh, nima deymiz endi? Katalizatorlarga keladigan bo'lsak, akalar, любой mashinaga katalizatorlar bor. Yangi masla mana ko'rib turibsizlar. Oppoq top-toza Yevro 1dan Yevro 6 gacha katalizatorlar bor akalar. Geliklarniki mana ko'ryapsiz, mana shu gelik bo'ladi mana shu katalizatorlar. Mana shular. Range Rover, Tahoe,